Namanganda yurgan anu sharbatchi bor. Sharbatchi. Uni tarafini olmagan odamni noxolis deb nomlaydi. Uni tarafini olish kerak alkash bo'lsa ham. Uni tarafini olsa alkash bo'lsa ham yo'lida turadi. Alkashni oldida yuribdi jonli ifr qilib. O'lganing tizik sharbat sotsang bo'lmaydimi undan ko'ra borib. Musulmonlarga foydang tegardi. Sharbat sot bo'l, sharbatingni sot. O'lganing tizik. İkram degan odam bor Namanganda. Xolislik degan uni lug'atida uni aytganini ma'qullash kerak. Shunda xolislik bo'ladi. Makronni rasmini qilib olib, mashinaga oyog'ini tagiga qo'yib olib, "Mana senga, bu najasni oyoq ostida olib yurishimiz kerak" dedi. Ammo mashinangda najas ko'tarib yuribsan. Tabiating ko'targanda qara. Sharbatchi. Shunchalik tabiating buzilganmi? Oyog'ing tagida najas bilan yuribsan mashinada.